Kecha Instagramda uxlashimdan oldin bitta video ko'rib qoldim. Yaxshi ham uxlashimdan oldin ko'ribman shu videoni. Bo'lmasa вообще boshqa gap so'zlar bo'lardi. Hozir mana ancha спокойный holatda shu video haqida gapirib o'tmoqchiman. Xullas, organlar yig'indisi, bularni odam degim kelmayapti. Telegram kanali ochishga va shu Telegram kanalida yigitlari sovg'a qilgan gullarni 2 barobar, 3 barobar arzonga sotib olishyapti ekan. Kirib o'qidim описания larini. Telegramda gullarni qo'yib qo'ygan. 4 soat oldin sovg'a qilingan, kecha sovg'a qilingan deb yozib qo'yib, sovg'a qilgan bolalarga rahmim kelyapti. O'sha gullarni shu шмара larga. И комментарий sini o'qidim o'sha videoni. Комментарий sida 500 tadan ko'p qizlar yozgan. O'qib chiqdim erinmasdan. Atigi ikkitasi orasida адекватный qiz yozgan. Bolalarda his tuyg'usi bor bu yerda. Qizlar, g'alati ish qilmayapsizlarmi? Ikkinchisi, меркантильный bo'lib ketdinglarmi shu darajada deb yozgan. Hamma шмара lar o'shalarga ham hujum qilgan. Boshqalari smaylik tashlagan, menga ham ссылка sini bering. Qizlar kallasi ishlatishni boshlabdi va hokazo degan комментарий lar qoldirgan. Endi адекватный qizlar, sizlarga savolim bor. Ебанько, шмара, шкура larga emas, адекватный qizlarga. Sizlarga agar yigitinglar shunaqa joylardan союз ini olib, o'sha sovg'a qilingan gullar yana arzonga olib, sizlarga bersa, адекватный qizlar, sizlarga shu narsa yoqadimi? Ikkinchi savolim, o'sha sizlarga sovg'a qilgan bola shunaqa gulni qanaqa munosabat qilasizlar? Qandaydir ko'zinglarda bir крохобор dek ko'rinadimi? Gapim bilan nima demoqchiman? O'zlari erkaklarga, masalan, erkak emas поступок qiladigan narsalar yaratib berishadi. И erkaklar shu поступок qilsa, erkaklar qolmadi deydi. Bu yerda двойные стандарты degan narsa ketyapti. Лично men возможность im bo'lmasa, magazinga borib bittagina atirgul sovg'a qilganim yaxshi, kim kimnidir уже sovg'a qilinib, yana qaytadan sotilyapti turgan gulni olgandan ko'ra. Akalar, babuinlar, ko'zinglarni ochinglar. Hozirgi 99,9% qizlar, qayerda olyapman bu gapni? 500 ta комментарий dan atigi ikkita degani o'zi statistikani chiqarib olaveringlar. Sizlarni faqatgina финансовый кошелек sifatida ko'radi xolos. Ya'ni menga hamma narsa должен, men xohlagan narsamni поступок imni qilaman bu narsa bilan. Lekin buni his tuyg'usi, bu menga qilgan e'tibori, o'sha gulni olay deb qilgan harakati, mashaqqati, mehnati, aravakashlik qilganmi, taksistlik qilganmi, men klitorimni qo'ygan joyim bor. То есть erkak kishini hech qanaqa qadri yo'q, his tuyg'usini qadri yo'q. Ценность faqat pulga bo'lib ketgan xolos. Umuman oila qurishga tayyor emas. Mana qayerdan ajrashishlar, chunki erkak kishini oldingidaqa gentleman sifatida воспринимать, ya'ni qabul qilishmayapti. Faqatgina shu soqqa olib keladigan кошелек, instrument sifatida ko'rishyapti xolos. Shuning uchun pulinglar bo'ladigan bo'lsa, ota-onanglarga o'sha pulinglar sarflanglar. Hozirgilarga вообще не стоит. Orasida bir нормальный, адекватный qizda электронный mikroskopni topib oladigan bo'lsanglar, o'sha qizga butun dunyoni sovg'a qilinglar. Hozirgi dunyoda, hozirgi tendensiyada umuman qizlarga hattoki жвачка berishga ham arzimaydigan bo'lib qolgan. O'zinglarni ehtiyot qilinglar, akalar, ko'zinglarni ochinglar.